Baxtli bo'l. Baxtli bo'l, jigar. Yoni motor ruchka qo'yib qo'y. Oshqozonda bayram. Oxirgi marta yangi kuni ko'rgandim bunaqa stol. Naminga bajir-bajir qo'yib qo'yish kerak. Yo'qot uni. Bitta inson. Ketib qolib jinnilik qilamiz. Bor yo'q qolgan deydi. Ketib qolyapti. Ot, ot etaymi? Indama, indama, indama. Soat necha bo'ldi? Ketdi. Ayt, ayt, ayt. Sakalana. O. Aka, rahmat sizga. Xizmatingizga rozi bo'ling. To'y ваще udar bo'ldi. Ваще maza qildik aka. Kallada aylanib yubordik aka. Sizga ham rahmat. Shavkat, to'y qalay bo'ldi, jigar? Bitta go'zal. Bitta yana mos boradigan joyi dedi hozir. Uylaring oxirroq boraylik. To'y qalay bo'ldi, jigar? Yaxshi. Yaxshi kuyovni ukasi, to'y qalay bo'ldi? Ozgina qisqacha. Doning chotiq qiynabsan ekan. Tog'a, to'y qalay bo'ldi? Alloh rozi bo'lsin. Tog'a, to'y qalay bo'ldi? Ozgina Zo'r bo'ldi to'y bo'ldi. Maza qildim lekin. To'y qalay bo'ldi aka? To'y qalay bo'ldi? Yoqdimi? To'y yaxshi bo'ldi. Rahmat, sog' Sog' bo'ling. Jiyan, to'y qalay bo'ldi, to'y? Maza qildingmi? Tog'a, rahmat sizga, to'y yaxshi bo'ldi. Salomat bo'ling. Boyagi olgan videolarni iloji yo'qmi tashlashni tog'a? Telegrammi nimadirdan. Qayerga tashlab beraman sizni? Manga? Yo'q. Tatalay bildirib oling endi. Mana shu to'ylar hammamizga nasib qilsin. Keyingi to'ylarda ham hammamiz hammani xursandchilik bilan ko'rishib, shodiyona Amin. Alloh akbar. Rahmat tog'a.